Oilangiz bilan o'tirganingizda tabassum qiling. Chunki oramizda oilali bo'lishni orzu qilayotganlar bor. Ishga ketayotganingizda tabassum qiling. Chunki ko'pchilik hanuz ish qidirib yuribdi. Sog' omonligingizga tabassum qiling. Chunki oramizda har qancha narxga bo'lsa ham sog'lik sotib olishni orzu qilayotganlar bor. Tirik bo'lganingizga, rizqingizni yeb yurganingizga tabassum qiling. Chunki yaxshi ishlar qilib qolish uchun bir zumgina hayotga qaytishni orzu qilib yotgan qancha o'liklar bor. Tabassum qiling. Chunki duo qilsangiz, ijobat qiladigan Robbingiz bor. Qarang, kimlardir hayvonlarga sig'inib yuribdi. Tabassum qiling. Chunki siz aynan o'zingizsiz. Sizdan boshqalar sizdek bo'lishni orzu qilishmoqda. Tabassum qiling. Hech bo'lmasa sadaqa qilgandek ajrga ega bo'lasiz.